Belgiya milliy terma jamoasi darvozaboni Tibo Kurtua Belgiya terma jamoasi safida o'zining 100-chi o'yinini o'tkazdi. Germaniya terma jamoasi futbolchisi Leroy Sané o'zining Germaniya terma jamoasi safidagi 50-chi uchrashuvini o'tkazdi. Portugaliya terma jamoasi futbolchisi Bruno Fernandesga Real Madrid jamoasida qiziqish bildirmoqda. Xususan hozir Bruno Manchester United futbolchisi hisoblanadi. 2 dekabr kuni bo'lib o'tadigan uchrashuvlar ro'yxati. Jahon chempionati 2022 3-chi tur. 20:00 Gana Urugvay, 20:00 Janubiy Koreya Portugaliya. 00:00 da Kamerun Braziliya, 00:00 Serbiya Shveysariya. Videomiz yoqqan bo'lsa obuna tugmachasini hamda bitta like bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham ustiga bosib qo'ying chunki u yangiliklar o'tkazib yubormaydi.